ma'lum bir odati bor bo'lgan ayolda uzluksiz qon kela boshlasa nima bo'ladi masalan bir ayolning hayz ko'rishda ma'lum bir odati boredi ammo salomatlikka aloqador ba'zi sabablar tufayli unda undan to'xtamay qon keladigan bo'lib qoldi endi bu ayolning hukmi qanday bo'ladi faraz qilaylik bu ayolda 7 kun hayz kelardi poklik muddati esa 20 kun edi endi esa bu ayoldan uzluksiz qon kela boshladi endi uning hukmi qanday bo'ladi xosh e'tibor bering bu ayolning hukmi 7 kun hayz 20 kun poklik deb olinadi boshqa bir ayolda odatda 5 kun hayz 15 besh kun poklik bo'lardi bir safar unda ham uzluksiz qon kela boshladi bu ayolda endi 5 kun hayz 15 besh kun poklik deb hukm qilinadi 15 besh kun poklik ichida kelgan qoni istihoza qoni bo'ladi boshqa ayollarning odati ham mana shu ko'rinishga qiyoslanadi qiyos qilinadi fariy qoidalar haqida umumiy xulosalar shundan iborat